Hozir biz siz bilan birinchi tartib reaksiyalar haqida toʻliqligicha gaplashib oʻtamiz. Tasavvur qilaylik, A modda mahsulotlarga aylanmoqda va uning boshlangʻich vaqtdagi konsentratsiyasi A 0 ga teng. Aniq bir vaqt oʻtgandan soʻng, yaʼni vaqt T ga teng boʻlgandan soʻng, uning konsentratsiyasi A T ga teng boʻlmoqda. Ana endi aynan shu jarayonda konsentratsiya oʻzgarishi qanday boʻlishini koʻrib chiqaylik. Bizda umuman olganda reaksiya tezligini quyidagicha ifodalash mumkin. R teng aynan A moddaning sarflanish reaksiya tezligiga, yaʼni delta A taqsim delta T. Va bu yerda biz manfiy ishorani ham qo'yib qo'yamiz, chunki A modda sarflanayapti. Bundan tashqari biz reaksiya tezlik ifodasini aynan tezlik qonuni bo'yicha quyidagicha ifodalashimiz mumkin. K teng A ning qandaydir darajasi. Hozir biz birinchi tartib reaksiya haqida gaplashyapmiz, shuning uchun biz mana bu yerga bir raqamni qo'yib qo'yamiz. Bu holatdan biz mana bu ikkita tenglamani bir-biriga tenglab olishimiz mumkin. Ya'ni delta A taqsim delta A ning konsentratsiyasi taqsim delta T teng bo'ladi bizda K A ning birinchi darajasi. A ning birinchi darajasi. Mana shunday ko'rinishda yozishimiz mumkin. Xo'sh, bu yerda e'tibor qaratgan bo'lsangiz, mana bu holatda reaksiya tezligi ifodalanayotganda faqatgina o'rtacha tezlik e'tiborga olingan. Ammo biz oniy tezlikni hisoblash uchun ana endi delta ko'rinishida emas, balki diferensial tenglama ko'rinishida mana bu holatni yozib olishimiz kerak. Va bunda bizning tenglamamiz quyidagicha ko'rinish oladi. Minus DA minus DA taqsim DT. Ya'ni deltalarni D harflarga almashtirmoqdamiz va bu orqali biz tenglamamizni diferensial ko'rinishda yozyapmiz. Bu qismni esa xuddi shu holatda yozib olaman, ya'ni K A ning birinchi darajasi. A ning birinchi darajasi. Albatta mana bu birinchi darajani yozmasangiz ham bo'laveradi. Ammo hozirgi holatda biz aynan birinchi tartib reaksiyasini ko'rayotganligimiz uchun mana bu bir sonni yozib qo'yapman. Ana endi biz bu tenglamani yechish uchun avvalo har bir kattaliklarni bir tarafga olib o'tishimiz va uni integrallashimiz kerak bo'ladi. Bu holatda agarda biz kattaliklarni bir tarafga olib o'tsak, unda tenglamamiz quyidagicha ko'rinish oladi. DA taqsim A ning birinchi darajasi. Ana endi birinchi darajani yozmayman, teng bo'ladi KDT ga. KDT. Xo'sh, ana endi mana shu tenglamani integrallashim kerak va integrallash jarayoni albatta mana bu belgi orqali amalga oshiriladi. Mana bu belgi orqali va bu yerga ham xuddi shu belgini qo'yamiz. Integrallashni qaysi qismda amalga oshiramiz? Ya'ni bu holatda bizda boshlang'ich vaqt 0 ga, reaksiya oxiridagi vaqt T ga teng. Shuning uchun kelinglar aynan shu ko'rinishdagi qiymatlar orqali integrallashni amalga oshiramiz. Ya'ni vaqtning 0 dan T qismigacha bo'lgan qismni integrallaymiz. Mana bu yerda konsentratsiya endi vaqt 0 ga teng bo'lganda A 0 ga teng edi, to'g'rimi? A 0 ga va biz aynan A 0 dan boshlab vaqt T ga teng bo'lganda A T ga teng bo'lgan konsentratsiyagacha integrallashni amalga oshiramiz. Va bu holatda integrallash natijasida aynan DA taqsim A dan ln A hosil bo'lar edi. ln A ln A va hali hamon integrallashni biz oxirigacha aniq holatda yozmadik. Shuning uchun mana bu belgini qoldiramiz. Ya'ni A T yuqorida, ya'ni A 0 dan A T gacha bo'lgan qismda integrallash amalga oshirmoqdamiz. Shuning uchun A T yuqorida, A 0 pastda. Va bu qiymat teng bo'ladi bizda mana bu yerdan ana endi K ko'paytirilgan T hosil bo'ladi. K T integrallash esa T da 0 dan T qiymatgacha bo'layapti. Xo'sh, ana endi mana shu qismni yoygan holatda yozib oladigan bo'lsak, bizda quyidagicha ko'rinish paydo bo'ladi. Va bu ko'rinishni yozib olamiz. ln A dan albatta AT holatidan A0 holatni ayiramiz. Shuning uchun ln AT AT ayrilgan ln A0 A0 teng bo'ladi. Xo'sh, K ko'paytirilgan K ko'paytirilgan mana bu yerda bizda T ning albatta T holatidan 0 holatini ayirganimizga. T holatidan 0 holatini ayirganimizga. Xo'sh, ana endi mana bu yerda manfiy qiymat bor edi, to'g'rimi? Bu yerda ham, bu yerda ham bor. Shuning uchun mana bu yerda ham manfiy qiymat bor. Men mana shu manfiy qiymatni bu tenglamada
o'ng tarafga olib o'taman va quyidagicha tenglama hosil bo'ladi. Agarda bu tenglamani yana ham soddalashtirsak, ya'ni mana bu 0 qismni olib tashlasak, quyidagicha oxirgi tenglamamiz hosil bo'ladi. Ln aning t vaqtdagi konsentratsiyasi ayrilgan ln aning 0 vaqtdagi, ya'ni boshlang'ich holatdagi konsentratsiyasi teng minus kt, ya'ni k ko'paytirilgan vaqt. Aynan shu formuladan siz keyinchalik birinchi tartib reaksiyalar orqali masala ishlaganingizda foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni birinchi tartib bilan masalangizni ko'rib chiqqaningizda aynan shu formulani turli xil ko'rinishlarga olib kelgan holatda o'z masalangizni ishlab olishingiz mumkin. Ana endi biz bu formuladan yana bir formulani keltirib chiqarmoqchimiz. Qanday formulani? Xo'sh, bu holatda biz aynan shu ko'rinishdagi tenglamani chiziqli tenglamaga aylantirishimiz mumkin. Bu yerda bizda o'zgaruvchi, ya'ni doimiy o'zgarib boruvchi qiymat bu at hisoblanadi va ikkinchi o'zgaruvchi t hisoblanadi. Ya'ni vaqt o'zgarishi natijasida moddamizning konsentratsiyasi o'zgarib boradi. Mana bu qism o'zgarmas qism, k ham o'zgarmas. Shuning uchun uni ikkalasini biz bemalol konstanta sifatida olishimiz mumkin va bu holatda biz grafikni hosil qilishimiz uchun aynan ln a0 ni o'ng tarafga musbat holatda olib o'tishimiz kerak bo'ladi va bunda bizning tenglamamiz quyidagicha ko'rinish oladi. Ln a t teng bo'layapti minus k t minus k t qo'shilgan ln a0 a0. Xo'sh, bu tenglama qanday qilib chiziqli tenglamaga aylanishi mumkin? Aslini olganda siz mana bu qismni ln a t ni y sifatida yozishingiz mumkin. K ni to'g'rirog'i minus k ni a ko'rinishida yozishingiz mumkin, chunki bu o'zgarmas son, konstanta. T bizda o'zgaruvchi bo'lganligi uchun u x ko'rinishida yoziladi va mana bu qismdagi ln a0 ni o'zgarmas hisoblab biz b ko'rinishida yozishimiz mumkin. Shunda bizning tenglamamiz aynan y teng ax qo'shilgan b ko'rinishdagi chiziqli tenglamani eslatadi. Ana endi biz mana shu tenglamaga mos bo'lgan grafikni chizib ko'ramiz. Kelinglar, bu ishni amalga oshiraman. Aynan shu tenglamani o'zimizga ajratib oldik va u bo'yicha grafikni chizishga harakat qilaman. Xo'sh, buning uchun o'zimizga chiziq chizishimiz kerak bo'ladi. Albatta, mana bunday ordinata o'qi va abssitsa o'qini chizib olamiz va bu holatda mana bu o'q bizda ordinata o'qi bo'ldi. Endi mana bu qism abssitsa o'qi bo'ladi. Mana bu qism. Xo'sh, bu yerda biz endi o'zgaruvchilarni qo'yib chiqishimiz kerak. Bizda o'zgaruvchi qism x o'rnida t ishlatilyapti, to'g'rimi? Mana bu yerda t ni yozamiz. Bu yerda esa y o'rniga ln a t ni yozishimiz kerak bo'ladi. Ln a t. Va grafikni chizadigan bo'lsak, ko'rinib turibdiki, a sonimiz bizda minus k ga, ya'ni manfiy songa teng. Shuning uchun grafikimiz pasayuvchi grafik hisoblanadi. Ln a0 ga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ln a0 ga e'tibor qaratamiz. Kelinglar, mana bunday holatda u bizda musbat sonni tashkil etadi. Shuning uchun grafikimiz albatta 0 dan yuqori bo'lgan qismdan boshlanish kerak. Natijada bizning grafik quyidagicha ko'rinish oladi. Xo'sh, yuqoridan boshlaymiz va pastga qarab yo'nalamiz. Mana bunday grafikni chizishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu grafikda biz mana bu qismni bemalol, kelinglar boshqa rang bilan belgilayman. Mana shu qismni bemalol ln a0 ga teng deb olishimiz mumkin. Aynan mana shu kattalikni hisoblasangiz, ln a0 ga teng bo'ladi. Ln a0. Va mana bu grafikning og'ish darajasi bu bizda darajasi nimaga teng bo'ladi? Albatta, minus k ga. Mana bu a qiymatga teng bo'ladi. Demak, biz aynan shunday grafikni hosil qilgan holatda bemalol mana bu tenglamamizdagi ikkita konstanta qiymatlarini aniqlashimiz mumkin bo'lar ekan.